mamlakatimizning barcha umumiy o'rta ta'lim maktablarida yangi o'quv yili boshida ta'lim dargohida o'zining jajji qadamlari bilan kirib kelgan bolajonlarning savodini chiqarishda alifbek kitobining o'rni beqiyosdir shuni aytib o'tish joizki alifbek kitobi o'quvchilarimizni savodini chiqarishga yozishga o'qishga o'rgatadi jajji o'quvchilarimizning barchasi ushbu kitobni sevib o'qib o'rganadilar va yangi yil bayrami arafasida o'quvchilar alifbeni muvaffaqiyatli tamomlaganligi munosabati bilan ayni kunlarda barcha ta'lim muassasalarida jajji o'quvchilarning savodxonlik bayrami yuqori saviyada o'tkazilmoqda xususan ellikqala tumani xalq ta'limi bo'limiga qarashli oltmish yettinchi sonli umumiy o'rta ta'lim maktabida ham savodxonlik bayrami yuqori saviyada tashkil qilindi bayramga barcha bolajonlarning ota onalari tashrif buyurdilar barcha yig'ilganlarni va savodini chiqargan birinchi sinf o'quvchilarini yangi yil bilan maktabning ma'naviyat va ma'rifat ishlari bo'yicha direktor o'rinbosari <laughs> tabriklab o'quvchilarning kelajakda yetuk shaxs bo'lib voyaga yetishlariga ishonch bildirdilar <laughs> tadbir <laughs> davomida vatan haqidagi she'r va qo'shiqlar harflar raqamlarga doir she'rlar o'quvchilar tomonidan aytilgani ularning bilim olishga bo'lgan qiziqishi qanchalik yuqori ekanligidan va ularning birinchi o'qituvchisi salamat masharipovaning bergan ta'lim tarbiyasidan dalolat beradi bolajonlar tomonidan beg'ubor bolalikni madh etuvchi kuy qo'shiqlar va raqslar mahorat bilan ijro qilinganligi tadbirga yanada ko'tarinkilik bag'ishladi tadbir davomida bolajonlarning sevimli qahramoni qorbobo tashrif buyurib barchani bayram bilan tabriklab bolajonlarga ajoyib sovg'alar ulashdi bayram mehmonlari va ota onalar tomonidan qizg'in va ko'tarinki ruhda yakunlandi <Sessizlik> ushbu o'tkazilgan bayram tadbiri barchaga yuqori kayfiyat ulashdi va jajji bolajonlarning bu quvonchi unutilmas bayram sifatida esda qoldi desak adashmagan bo'lsak kerak